Assalomu alaykum. Assalomu alaykum RTV kanalining muxlislari, tomoshabinlarimiz, chiroylilarim, qalbi ummon, mehri daryolarim, bormisizlar? Omonmisizlar? Bizani sog'inib qoldinglarmi? Mana Ramazon oylari ham tugab boryapti. Yaqinlashib kelayotgan hayit ayyomlari hammamizga muborak bo'lsin. Albatta, hamma gap oshxonada. Oshxonada qanday mazali taomlar pishiriladi. Mana ro'zada ham zo'r-zo'r taomlar pishirildi. Shunday ekan, nima shirin, didor shirin. Bugun sizlar bilan yana didorlashib turibmiz. Shunday ekan, albatta bizni ko'rsatuvimizga yulduzlarimizni taklif qilamiz. Sizlar yaxshi ko'radigan bugun ham mana shunday yulduzlarimizdan biri, ham rejissyor, ham aktyor, ham qiziqchi. Endi bir yigitga 40 hunar oz deyishadi. Mana shunday 40 hunarga iborat bo'lgan. Hammani, voy sochini bir qarang, qoshini bir qarang. Hammaning yuragidan o'zini rollari bilan joy olib kelayotgan Sanjar Shodiyevni davramizga taklif qildik. Boladan bormi? Boladan kim? Uylanmaganman, nima edi? Mana buni chiroyligini qarang, mana buni. Mana bu ishtonlarni qarang, qarang chiroyligini qarang. Yoqdimi? Mana bu paypoqlarni ham bir ko'ring, oling. Jiyanlar bordir. Ha, yana mana bu pistoletni ko'ring. Mana bu yerni bossangiz suv chiqadi. Mana bunda. Bunaqa narsa olmayman-e. Mana bu kelinchakning oiladagi vazifalari to'g'risida kitob. Buni o'qib chiqqin, o'rganib chiqqin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Ha, malomatxon. Uni o'qisangiz hayotda qoqilmaysiz. Ha, shuni ayt. Mana bu bola ham gapimga kirsa bo'lardi. Voy bola. Bola, gapiravering, uchta quloqim ham sizda-yu. Gapiring, bola. Senga gap kor qilmaydi shekilli o'zi. Gapirmaganim bo'lsin-e. Telefon. Ha? Sobe. Telefon. Ha? Quloqqa nimadir kirdimi? Uzr. Telefon. Namuncha anqayasan? Ha, yo'lingga qara. Assalomu alaykum. Bugun yulduzli oshxona ko'rsatuvining muxlislari va Saida opamni va biz muxlis assalomu alaykum. Sizni ko'rganimdan bag'ovat qursamiz. Ulug' ayyom kunlar hayit barchaga muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Sanjar. Lapa. Oshxonamiz yoqdimi avvalambor? Juda ham ixcham. Faizli. Hamma joyda faizli. Ana. Endi bizni homiylarimiz bor. Asosiy kerakli odamlar. Shular bo'lmasa oshxona ham yopiladi-da. Shular bor ekan, oshxonamiz barakali bo'lib turibdi. Shularga rahmat, boriga shukr. Shunday ekan, birinchi man endi kelgan mehmonga birinchi choy uzatiladi-da. Ahmad choy. Oh, Ahmad choyga rahmat choy. Ana shu. Eng zo'r choylardan biri Ahmad choy. Qarang, hamkor choy, Ahmad choy. Rahmat choy. Ana, qofiya ham kelaveradi senga. Dasturimiz homisi Korzinka savdo belgisi. Korzinkami? Albatta. Hammaga bozor korzinkada. Hamma bozorni korzinkada qilaman. Shunaqa deysiz. Korzinka. Rahmat sizlarga. Hamma gap korzinkada. To'ppa-to'g'ri fermadan yetkaziladigan barra go'sht korzinkada siz uchun. Dasturimiz homisi Bliss savdo belgisi. Bilishammi? Bas seni bilici çamam. Bliss, 15 yıl kıvançlı damlar. Bliss'te karşıya da olsayız. O ne kadar sen böyle? Bana şimdi biz... Bas karşıya kırsayız, onu Bliss durabilirsin mi? Basın ne bitkileyen var. Lekin Bliss köprü karşıya da var. Bu izleyip durabilir. Hoş Sanjar Bek. Bugun suhbatlashamiz. Haligi kinolar to'g'risida, hayot to'g'risida, oila to'g'risida, maqsadlar. Ana undan keyin mana shu suhbat davomida ovqatni ham pishiraveramiz. Xo'sh, bugun nima ovqat bilan siylaysan? Endi bilasizmi, bitta gap borki,
erkak kişini kolu şirin buladı. Albatta. Bunun sebebi ayol kişi yani rozgarı öyle bitkisi gerek göçte. Ha, ekonom kılamız. Ekonom kılamız. Tamadan sağ koçat. Erkek bir oylu bozordu, bitti de uğradı. Ha, albette onun ki mazali buladı. Bitti de uğradı ama kıyanızın ki kuruldu. Erkekçinin kuruluşlarını işte. Ha, aslında. Şu için bize, yani bollar bilen tokka çıkken de, çoğun ha, bir çoğun oturup, uzumuz, uzumuz o katkı mahsu bu kanımızda. Ayollarsız. Ha. Bu şapayette bir tek de o katkı kıyanımız. Şu o katkıdan bir tanesini kıberemem. Yep. Aytas. Hop. Shuncha yil ovqat yemay yurgan ekanman deysiz. Ovqatni nomi bormi, oti bormi, zoti bormi? Ajabsan-da. Otini ovqat. Otam qo'ymadim men. Otam qo'ymadi, yegan odam o'zida oh degan ovqat. Oh. Chunki bittingiz oh deysiz-ku, ovqat otida. Ah, oh, mana bu ovqat. Bo'ldi. Bo'lmasam, masalliqlar hammasi bormi? Mana kartoshkamiz bor. Ha. Piyozimiz? Piyoz bor. Kartoshka bor. Pomidor, bolgarskimiz bor. Ana, bu tantir qilgan bolgarchilikim. Go'sht bor. Go'sht bor. Ziravorlar bor. Ziravorlar bor. Endi demak boshladik pichoqlarimiz mana. Pichoqlarimiz bor. Ha, mana taxtakach. Endi bizga nima kerak? Bitta farosat kerak. Shu ishni qilish uchun. Ha, pichoqlarim o'tkir, ehtiyot bo'lgin. Mana Sanjarbek go'sht qalay ekan, go'sht. Qay botankimi deyman? E qayoqdan bilding? Yumshoqligidan. Ha. Qozog'istonga kelganga o'xshaydi-da. Ha-ha. Yumshoq, barra. A, hamma tomonlama shunaqangi ham mazasi ham zo'r. Mana sezilib turibdi-da. Albatta, demak, Qayib ota firmasidan mana shunday barra go'shtlar keladi. A, pishganda ham mana ye, mana ye deb turadi. Qozog'cha ta'm keladi-da baribir. Xo'sh, endi mana hamma masalliqlar bor. Ko'ryapsizmi? Uncha-muncha odam buni qila olmaydi. Yo'q. Mana o'z asli kamtarligimda bo'lmasa, mana ikringa qaramayman, nima qilish kerak edi odam bo'lsa. Barmoqni kesib olib deyapti, shuna qilaman deb. Shundan beri qo'y dedim. O'zim bilganimni qilay dedim. Lekin haqiqatdan ham go'sht juda ham mazali, barra go'sht, ha, pok, halol. Shundoq qozonga tushib bilan bir pasda pishib beradi-da. Bir pasda. Lekin to'g'risi rostdan ham Said opa, men qilgan ovqatni yeb yig'laverasiz. Ha, shuncha yil nima yeb yurdim. Odam zotam shunchalik odamsan kulganday bo'ladi. Shunchalik bo'ladi mendi va. Odamsan kulganday bo'lding sanja. Ana, mana. Deysiz. Hop, hop. E baraka top. Sanjar. Labbay. Ijodga kirib kelganingiz ham Necha yil bo'ldi? Oo, ancha yil bo'ldi. Dinozavrlar yurardi ko'chalarda. Ha. 30 yil bo'ldi shekilli. Ha, bir yo 30 yil, 20 yil oshdi. Ha. Baxtlisan. Niyatlaringga yetib, oila bor, xotin bor. Xudoga shukr. Farzand bor. Xudoga shukr. Yor, do'st, birodar hammasidan bor. Endi bitta yigitga qancha bir baxt berilgan bo'lsa hammasidan bor. Ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin Allohga. Mana shu ijodingdan deylik, oilangdan, atrofidagi do'stlaringdan, qilayotgan ishlaringdan o'zing mamnunmisan? Nimalarni qila olding, nimalarni qila olmading shu paytgacha? Armonlaring, orzularing, yana oldinga qo'ygan maqsadlaring. Orzu armonlarga kelib qarasak, shunday. Ha. O'zi mana orzularim hali ham ko'p. 18 yaşına kirgan odamning orzulari ko'p bo'ladi. Endi mana 19 yaşına kirgan odamning albatta. Narsa qilib, lekin xudoga shukr san'at olamida shuncha yurib yaxshi keldik ham emas. Hayotdan kimdir hayotdan olmaskan ta'lim unga o'rgata olmas hech bir muallim. Biz eng katta narsamiz hayotda yashab boramiz-ku. Nima qilamiz? O'rganamiz, ta'lim olamiz. Hayotda asosiy maqsad mana shu deb o'ylayman. Ana. Men kecha yoshligimda o'qitgan narsam bugun qora deyman. Chunki men o'zim oq deb egoist bo'lib, o'zimni ma'qullab turib, hayot ko'rsatib qo'ydi. Yo'q, uni emas. Ha. Aslida bunday qaragin, muomalani qir. Avvalo odamlarni hech qachon tarbiyalama. O'zingni tarbiyala. Yoningda turgan odam seni oynang. Ana. Unga gapirib o'zingni ko'rasan kimligingni. Ana. Yo'q, sog'in, davom ettiramiz.
qancha yog' solasa mana qizib keldi. Juda mana bu gazlarim ham yaxshi ishlaydi-da. Birinchi go'sht solamizmi yo piyozmi? Yo, men o'zimni ishimcha qilmoqchiman. Qo'qlasa sizni yo'nalish bilan qilaman. Yo, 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 yo. O'zimni bir taktikalarim bor. Ha, o'zingiz taktikalaring bilan, o'zingiz mehring bilan. Da. Kapkirlarim mana. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yana davom ettiraveramiz suhbatimizni. Xuddi shunday narsa Said opa. Ha. Yomon emas, san'atga kirib mana shunchalik obro' baxt topib, teatr institutida o'qib, diplom oldim, xotin oldim o'sha yerdan. Bugun yuribmiz san'atda. Albatta, albatta. Juda ham yaxshi oila, yaxshi san'atkor ko'z tegmasin. Bir odamlar aytadi, san'atkor bo'lganingizdan pushaymon emasmisiz? Siz kim ko'besir kerak shovullar? Ha, deyishadi. Men aytaman, e, tushunmadim. Bozorda bir chiroyli ko'ylakni kiysang, ko'rsang yaltiroq ko'ylakni chiroyli. Qarchilik kiyadigan ko'ylakgina deydi. Chiroyli moshinani ko'rsa, qarchilik kiyadigan moshinagina deydi. Chiroyli bir ayolni odamni ko'rsa, aktrisalarga o'xshaysiz deydi. Dunyoni butun go'zalliklari jam qilib berilgan. Kasbdan ziyod kasb bormi? Nima deyapsiz deyman. Siz bitta yangi ko'ylak kiyib uchun davraga o'tirish uchun biror mehnatingizdan keyin qaysi bir kun bir tadbiringiz bo'lsa borib o'tirasiz. Biz har kuni yangi ko'ylak kiyib, har kuni dasturxonning to'rida boradigan joy. U bilan uni solishtirmang deyman. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Chunki butun dunyo bugungi kunda butun xalq biz artistlar analiz qiladiganlar-ku. Ha. Tushuntiradiganlar, qanaqa yashash kerakligini. Bir psixologlar chiqib, erdan oiladan tushuntiradi-yu. Ha. Xuddi o'shanday gapda. Eringizni unday qiling deydi, gapira-gapira. O'zingiz eringiz shunday, men erim yo'q deydi. Qattan tushuntiryapti-ku. To'ppa-to'g'ri, to'ppa-to'g'ri. Shunaqa bor-bor. Mana shu ba'zi bir ayrim. Endi men etta bir kun vizit tashlarda sanja demasizlar, unaqa manga piar kerak emas birovni xalqqa ko'rinib qolay deb. Hurmatli psixologlar. Ha. Deyr psixologlar. Bizani xotinlarimiz aytib qo'ymaydi. O'zingizlar oilani nimaligini bilmasdan turib, faqat oila haqida gapirmanglar chiqib, iltimos qilaman. Umuman gapirmanglar, qo'ya qolinglar. Oldin sizlar isbot qilinglar, oila qurib, to'rtta bolani yetkizib, uni chiroyli qo'yib, eringizni jo'jaga oilani qo'yib, keyin oila haqida gapiring. Chiqib olib, eringizni unday qiling, eringizni unday qiling, oilaga bunday qarang. Erkak kishi bu misol deb gapirmaydi, iltimos qilaman. Ularni ham oila qurganlari bor. Oilalar haqida gapirmayman. Ha. O'zi oilani eplab qo'yganlar mayli. Ha, o'shalar qatiga kam gapiradi. Kam gapiradi, oila haqida gapirmaydi. Kam gapiradi, ular o'ylab gapiradi. Aynan mana haligi yo eri yo'q, yoki qaynanasi bilan yashamaydigan, yoki kelini bilan yashamaydiganlar qaydagi ko'proq aql o'rgatadi. Men ham o'shanda oh deyman, sen 2 kun yashab ko'r, bilib ko'rgin, ana undan keyin gapir deyman, men deb bo'ladi. Kamchilik, o'tirib olib, bu narsani qilib, eringizni unday qiling, eringizni bunday qiling deb ahmoq ayol o'zini erini o'zgani eriga solishtiradi. Ahmoq ayol. Ana ay. Aqlli ayol solishtirmaydi. Ha, ha, ha. To'g'rimi? Ha, to'ppa, to'g'ri, to'ppa. Endi degan gap edi. Erkak loydan yaralgan, ayol egovdan. Yaralganlar ham bor-ku, qor qurovdan juftingning rizqini qiymagin aslo. Sendan ko'rmaganini kutar birovdan. Ana. Uydan chiqdingmi, yo'lga qaraydi. Qoshiga usma qo'yib sochin qaraydi. Ana. Unikman deb o'kishimma oshnam ayol betinga emas qo'lga qaraydi. Ayolga o'rgatma, o'zi biladi, foydami ziyonmi bilib qiladi. Xohlasa erini shahan shoq aylab, xohlasa tez kunda gado qiladi. Juda bunaqa she'rlarni, bunaqa tez aytishlarni rosa bilasan. Hammasi esingda qolganiga qoyilman. Ha, ikkita pomidor ham tashlashim kerak edi. Pomidor kerakmi? Ha, mana pomidorlarimiz bor. Ha. Kartoshkani keyin solasan-da. Ha. Ha, ha. Bo'lmasam, ha, men qovlab turaman pomidorni, to'g'ri. Balgar kerak bo'lsa, balgari. Ozgina suv solsak, yaxshi bir kabob bo'ladi o'zbekcha. Kabobcha. Kabobcha. Ana, ha, ana. Pomidorlarni. Bir anaqa
filmlar ham olding, o'zing ham rol ijro etding. Yaqinda yana o'sha jigar bandimmi-da? O'sha filmni berishdi. Yana qayta-qayta ko'rsa odam yana ham ma'nosini chaqadi. Yana ham o'sha tarbiyaviy ahamiyatga ega ekanligini biladi. Juda ham yuragini tub-tubidan shunaqa bir sahnalar bor, kadrlar bor. Ustoz san'atkorlarimiz ijro etishgan. Yaxshi, haligi ansambl ham yaxshi, aktyorskiy ansambl deydi-ku. Da, konfet bazim emas. Ha, tanlagansan juda ham. O'shanga hamma rolini qo'yilmaqom qilib ijro etgan. Shu yerni ko'rib yana ham mag'zini chaqib, hatto endi bu filmingga 10 yil bo'ldi shekilli. 10 yildan? Ha. Oshib ham qoldi. Ana, ana. Qara, odam o'sha paytda ko'rganda boshqacha qabul qiladi-da. Lekin yosh o'tgan sari, yillar o'tgan sari hayotni past balandini bilib, ko'p narsani tushungan sari umuman boshqacha. Yana boshqacha qabul qiladi-da. Odam boshqacha qabul qiladi. Har bitta so'zini, ma'nosini haligi aytadi, kosa kosan tagida nim kosa. Ana shu narsalarni yana ham tushunisha boshlaydi. Shugal ko'rganimda haqiqatdan 2-3 ta joylarda ko'zimdan duv-duv yosh oqdi. Shunaqa ta'sirli. Aytaman, ilohim farzandlarimizni, hammamiz ham farzandlarimizga Alloh insof bersin. O'sha mol dunyo talashmasin, kuyovlarni ham yaxshisidan bersin. O'g'il qizni ham insoflisini bersin, insoflisi. Ha, qizlar ham ish qilib, agar yoningda yurib, seni faqat boyligingni ko'zlab, ertaga qarigan chog'ida o'shani nima bo'ladi, unga nima qo'yadi, o'ylamay, o'zi uchun, boylik uchun talashib tortishib tursa, haqiqatdan ham juda ham odamga alam qiladi. Sezdim shuni? Juda-juda sezdim, juda ham. Jigar bandim. Ishonda aytganman, yana bir bor sochinmaydi o'ring ota. Baxtimizga doimo sog' bo'ling ota deb. O'shanda bismillah rahmon. Endi mana qilinadigan bajarib keldi. Ko'rasizmi? Ana. Bu narsani uncha-muncha odam qila olmaydi. Kobraga o'xshadi-yu. Ilonlarni ko'rsataman-da baribir. Ilonligimiz yo'q bizani. Yo'q. Ilonligimiz yo'q. Katta desa qo'ydik, opa. Ana, suv bu obi hayot. Bizni hamkorimiz duo suv. Duo suv? Ha. Duo suvmi? Duo suv. Duo qilib ichadigan suv shumi? Albatta, buni ichsang, voy, butun tanang. Oshxonada hamma toza narsalar ekanda. Bilish soklari, karsinkadan bozorlik. Duo suvi. Duo suvi. Duo suvi. Haqiqatan ham mazasi boshqacha. Buni endi qovurib-qovurib keyin ozgina suv solib qo'yamiz. Ha. Unda men suv ham olib beraman. Men o'zini qovurib ham qilib beraman. Ha. Kamchilik ketadi. Ha. Ozgina suv qo'shsangiz, butun operatorlarga ham qo'shib yetadi tabi keyin. Mana ovqatimiz tayyor bo'ldi. Saydapa, ovqat yeb ko'rasiz, qarang, go'shtlarni xuddi yulduz sepilgan osmonga o'xshab go'shtlar turib-turib tirkilib turib, suv, kartoshka, pomidor hammasi tirikday joy-joyiga turibdi. Bu ovqatni bir yeysu. Yeb yurasiz keyin. Duo suv solindi bunga, Ahmad choy ichildi, Qayib ota jo'natdi. Karzinkalarga rahmat, homiylarimizga, hamkorlarimizga katta rahmat deymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi. Alloh yaxshimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qani o'tiringlar. O'tiringlar. Qani ilohimiy, tansiqarlik xotirjamlik bo'lsin. Allohu akbar.
خوش کبسلر خانه اولم چودن خوی خوب بولد حاضر خوش دیمک سیز بو او بو من اسمم بیغزاد ها یخش بیغزاد ها بو من دوستم جونیک یوغی جهانگر از مگه یخشم سیز یخشی بسما سیز خواتر آمان بس یلوله که کردیک اتلاب کتمز یوغی نگه خواتر آرکم من اکسین چه من جده هم خورسم من منا حرفتن گپرگم من کو حرفتن من ایشتیم حرفتن گپرگم من کنون قزقچیلی دیم سنتم تورلار بور من از کچیلی که خولی بوشقسی من از کازم کیوی گپرم من از کسیم از سوز گپرم من سوزم نه بوش حرف اعتبار بیبتونیم فقط ب بلن بوش لنه قنچه سوز گپرسا سوزم نه برنچ حرف ب بلن بوش لنه بمزا بوش لنه بوش لنه Bilasizmi? Biz bolaligimiz butunlay boshqacha bo'lgan. Bugun biz bolalar bilan bo'lindik. Biza bilganini bolalar bilmayapti. Bolalar bilganini biza bilmayapmiz. Bu bardak. Bo'lindik. Bobolarimiz biz bilganini biza bilmaymiz. Bilasizmi? Biz bolaligimizda bountilar bo'lmagan, burgerlar bo'lmagan, bakalashgani bilmagan. Bakalash bo'lmagan. Butilkada bo'lardi. Bog'chaga borardi, bilinchilar bo'lardi. Buni buni buralgan, bir-birimizdan bo'lishardi. Beg'ibor bo'lgan bizda. Bo'lishkada bo'lardi. Burgerlarni bountilarni bilmaganmizdi. Banallarni boyni bolalari bilmasa biza bilmaganmiz boyviklar ham bitta burushli bo'lardi buratina bo'lardi burunchalik boshqasi bo'lmagan bugungi betmelar bo'lmagan bizni bolalarimiz bugun bo'lib turib boshqacha biz bolalar bilan bir kelik bir bo'lsak bir eksak bizada baraka bo'ladi bilyapsizmi bdan bo'lyapti kuzatib turibman hammasi b bizni bobolarimiz buvilarimiz barchasi bilimli bo'lishgan bular bizga bilim bergan bilim borligidan bidirlayapmiz bo'lmasa bidirlamasdik bobolarimiz bor boburlar behbudiylar beruniylar bilmasang bor bibliotekaga bobonomaga bo'lsa bular bas berilgan braziliya borganmiz bormagansiz borgan bo'lsangiz buka bekovod buxoro borgansiz braziliya butunlay boshqacha basenda bilyapti boshqacha bo'lgan bilan bu braziliya baribir bizni buxoroda bo'lolmaydi bilyapsizmi hali manimcha buni davomi ham bor ko'p ketaveraman to'xtamay siz samarqanddansizmi sdan nima aytdi sdan samarqand серьезно soqqali soqqali savdogarlar samarqandda soqqa serob samarqandda sezyapsizmi sdan soqqa serob statistikada собственный samolyotlik savdogar samarqandlik statistikada sochida sezganmi sochida suvda samarqandni sayqani qilib stollarni qilib san'atkorlarga soqqani sochgan ham samarqandlik серьезно stolda samarqandliklar sog'liqni saqlashda sog'liqni saqlashda серьезно stolda samarqandliklar sezyapsizmi stariy stolitsa samarqand stariy stolitsa samarqand samarqandda so'ylashlari ham samarqandchada sen sanjar sizni samarqand sevadi sevadi sizdagi san'atkor san'atkor serob samarqandni sevadi samarqandda so'ylang soqqani sochamiz sochingizdan sochingizgacha samarqandda stollarni sezgansiz stollarni sindiramiz stakanda sazanchalarni suvga sizdirib samarqandda sezyapsizmi sizdan sezyapsizmi samarqand sanjar sizni sochingiz serob sizda san'atkor sakkizta sarbon samir sardor sevinch sevara soliyeva samarqandda so'rang sochamiz sezyapsizmi sizdan maza qildik mani nazarimda muxlislarimiz ham tomoshabinlarimiz ham maza qilishdi ko'rsatuvimiz homiysi korzinka savdo belgisi to'ppa to'g'ri fermadan yetkaziladigan barra go'sht korzinkada siz uchun ko'rsatuvimiz homiysi Marinello savdo belgisi Marinello ko'rsatuv homiysi Marinel savdo belgisi bitta ta'midan tatib ko'ringda Sanjar ha endi bir bitta chishlasangiz anavi reklamalarda o'sha davrga borib qoladiku bitta chishlaysizu korzinkani ichida o'tirib qo'lingizda birlik soki bilan o'tirganday bo'lib qolasiz bu qo'lingizda duo suvi bu
qo'limda ahmat choy. Chiqgan ishda ahmat. Shunday qo'y ahmat choy ichgan bo'lasiz. Ko'rsangizmi mana? Haqiqatdan ham juda ham mazali yeb ko'rdim. Sizlarga ham tavsiya qilamiz, pishirib dasturxonga tortinglar. Sanjarga esa rahmat deymiz, vaqt ajratib bizni mana shu dasturimizga kelgani uchun. Men ketdim, rahmat sizlarga. Ha, to'xta. A reklama qilgani uchun sovg'a bor. Sovg'ani olasan. Ahmad choy. Ahmad choy, rahmat choy. Demak, tomoshabinlarimiz bilan xayrlashamiz. Sog' omon bo'linglar. Ko'rishganda, ko'rishguncha.